Gilamga, gilamga. Tolka gilamga, tolka gilamga. Sol, sol. Bizni to'yxonaga kelmadik-ku. Ha, to'y ertaga, bugun ujin qilaylik san bilan. Pulini beramiz, Shohruxxon seni yaxshi ko'ramiz. Shohruxxonmi? Sal shoshimanda shunga tegsam bo'lar ekan. Bola qolaraqa. To'y ertaga kim kiydirdi bunga oq ko'ylakni loy qiladi? Ha, kim bu? Artistmi? Shohruxxon jinni. Ha, kiyib kiyib shuni ham chaqirasan. Pul berdingmi bunga? Yaxshi. Voy bil. Ibi kayvon yanga. Ya, Shohruxxonmi? Aylanayım bolam. Anglar to'ylarga жетқазсын. Maylimi sizlarni ham anglar, anglar tortdim manglar. Mana qishloqdoshlar Shohruxxon akam bilan tualetdan chiqdik. Umuman Shu kibri yerda ham olasizlarmi? Shu yerda ham olasizlarmi? Ichkarida olish kerak edi. yo'q. Sal kibri bor ekanmi deyman. Sharmanda qilding odamni. Shartdan videoga olasanmi? Qara ichkarida videoga oldim. Qora gamash kiygan. Ha, qora ekan. Qora, qora. Shohruxxonni qo'liga suv qo'yapman, qaranglar. Shuning o'rnini Anvar Sanayev chaqirsang bo'ladi-ku. O'zing chaqirsin to'yingga, xo'p? Chaqiraman. Sen to'yingga it ham kelmaydi. Shoha, televizordan ko'ra hayotda ancha chiroyli ekansiz. Sal shoshibman-da. To'y qol. Bir xil loy qilasan. Shohruxjon, mana shu yerda yotasan. Mana bu yerda kim yotadi? Bu yoqda mehmonlar yotadi. Nima san deb hamma ko'chada yotsinmi? Yot Shohruxjon. Olayman, yot. Tak, Shohruxxon yoniga kim yotadi? Yonida yotish 200 ming. Bo'ldi. 200 mingmi? 50 ming bersam bo'lmaydimi? 50 mingga xurragini ham bermaysan ukajon. 75 ming pulim bor edi. Bo'pti, oyoq tomonda yotasan, davay kir, kir, kir. Menda karta edi. Karta bilan borib Mirjalol Ne'matov bilan yotasan. Boy qol. Короче, men ketdim bu yerdan. To'yingga ham